Ayol uchun jinsiy aloqa amaliy tajriba hisoblanadimi? Albatta, ayol uchun jinsiy aloqa amaliy tajriba hisoblanadi, chunki u jufti bilan aloqaga kirishmagunicha u yerda o'zini qanday tutish kerakligini bilmaydi. Bunda esa unga jufti, ya'ni erkak jinsiy aloqada o'ziga kerakli bo'lgan tajribani olishi uchun yordam berishi shart va zarur, chunki tayyor juda ham seksualni ayol osmondan tushmaydi. Unga vaqt mobaynida erkak o'z xohishlarini o'rgatib borishi. Ayol to'shakda o'z tanasidan uyalishi uni orgazm his qilolmasligi sabab bo'ladi. Bunday holatda nima qilish kerak? Birinchidan, erkak ayolni ko'zi bilan ko'radi. Ya'ni ayol o'zini qanaqa qabul qilsa, erkak kishi ham uni xuddi shunday qabul qiladi. Avvalambor ayol o'zini qabul qilishi kerak. Ikkinchidan esa erkaklar butkul butun kartinkani ko'radi, mayda detallarga e'tibor bermaydi. Siz inobatga olayotgan qaysidir sellyulit yoki taningizni qaysidir kamchiligini aslida erkak ko'rmaydi. Siz uni qachongina aytganingizda erkak kishi his qilishi mumkin. Eng avvalo o'zingizni, taningizni o'zingiz sevishga va qabul qilishga harakat qiling. Qanaqa muammolardan erkakda yoki ayolda jinsiy aloqaga nisbatan xohish yo'qolishi mumkin? Oilada bir-birini tushunmasligidan, yoki juda ko'p xafagarchiliklardan, yoki bu insonlar bir-biriga juda ham qattiq va qo'pol muomala qilishidan, jinsiy aloqa vaqtida mazza qila olmasligidan, ya'ni lazzat ola olmasligidan kelib chiqadi bunaqa holatlar. Albatta, er-xotin bir-birini tushunib, har qanday holatda baqir chaqirlardan ko'ra gaplashib, muzokara qilib, muammoni hal qilishga harakat qilish kerak. Va eng muhimi, har kunlik xafagarchiliklarni miyani tozalab, musorga tashlashni unutmaslik kerak. Agar siz uni ichingizda saqlab yurursiz, muammo sizda davom etadi. Pornografik filmlarni ko'rish inson psixikasiga qanday foyda yoki zararli tomonlari bor? Albatta, hamma narsada me'yor bo'ladi. Agar inson pornografik filmlarga berilib ketadigan bo'lsa, ya'ni doimiy ravishda bunaqa filmlarni ko'rishdan o'zini to'xtata olmasa, bu insonni partnyor bilan jinsiy aloqaga yaxshi kirisha olmasligiga olib keladi. Lekin juftliklar juda ham ko'p vaqt mobaynida birga yashashlari davomida birga har zamonda romantik filmlar yoki kichkina porno filmlar ko'rishlari ularni munosabatlarini yanada yangilab, ulardagi his-tuyg'ularni yanada yangilanishiga olib keladi. Eng qisqasi, me'yor hamma joyda eng zo'r ish beradi. Birinchi kechada qiz bolani qo'rqitib yubormaslik uchun nima qilish kerak? Birinchi kechada albatta tez ishini bitirishga harakat qilish kerak emas. U bilan gaplashib, avvalambor munosabat o'rnatib, uni o'sha partnyorga ishonishiga, suyanishiga imkoniyat yaratib berish kerak. Faqat undan keyingina, ya'ni ayol ishongandan keyingina o'zini bemalol topshira oladi va bunaqa holatda muammo bo'lmaydi. Agar zo'rlik bilan shu ishni qilishim kerak ekan deb qiz bolaga munosabatda bo'ladigan bo'lsa, bu ayolda bir umrda jinsiy aloqa haqida negativ fikr qoladi va bu qo'rquv oqibatida keyin umuman normalni munosabatga kirisha olmaydi. Nega to'shakda jinsiy aloqa vaqtida ayolda kam suyuqlik bo'ladi yoki jinsiy a'zoda o'ta quruqlik bo'ladi? Bunday holatda jinsiy aloqani to'g'ri yo'lga qo'yilmaganligidan bo'ladi. Aynan erkak kishi preludiyaga yaxshi e'tibor bermaganligini hisobiga ayolda quruqlik bo'lishi mumkin. Ya'ni preludiyani juda uzoq vaqt olib borish kerak va ayolning hislari uyg'onganidan keyingina jinsiy aloqani boshlash kerak. Agar xuddi shunaqa noto'g'ri holatda davom etsa, bu holat ikkala partnyorga ham og'riqli holat bo'lishi mumkin va albatta tez orada ayol bu inson bilan jinsiy aloqadan bosh tortishi mumkin.